Siremas bugungi kunda aksariyat oliy ta'lim muassasalarida talabalar turar joylarga bo'lgan ehtiyoj yuqori. Shu sabab 2026-yilga qadar talabalarni turar joy bilan qamrab olishni 60%dan oshirish belgilangan. Xususan joriy yilda 18800 o'rinli 47 talabalar turar joyi barpo etish ishlari boshlab yuborildi va bunda hukumat qarori bilan bir qator yangiliklar, imtiyozlar belgilandi. Yaxshi yangilik. Endilikda talabalar turar joyi qurish istagidagi tadbirkorlar uchun bir qancha yangilik va imtiyozlar belgilandi. Ahamiyat bering, agar talabalar turar joyi davlat xususiy sheriklik asosida quriladigan bo'lsa, uning 20%ini tadbirkorga xususiylashtirish imkoni berildi. Yana bir muhim jihatga ko'ra, talabalar turar joyi uchun sarflanadigan mablag'ning 50% uchun subsidiya belgilandi. E'tibor qiling, eng muhim shartlardan biri, agar tadbirkor kamida 400 o'rinli talabalar turar joyi quradigan bo'lsa, uning 200 o'rinini tadbirkorning o'z ixtiyoriga topshiriladigan bo'ldi. E'tibor qiling, yangi tartib bo'yicha talabalar turar joyi qurmoqchi bo'lgan tadbirkorga har bir talaba uchun 1 yilga to'lanadigan subsidiya miqdori oliy ta'lim muassasasi tomonidan bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari, ya'ni 2 million 700 ming so'm, davlat byudjetidan 15 baravari, 4 million 50 ming so'm hamda jami 25 baravari. Bu degani 6 million 750 ming so'm miqdorida qoplab beriladi. Bu esa tadbirkorga 1 yilda 3 milliard so'mga yaqin daromad olib keladi. Tadbirkorlarimizga juda katta sharoitlar yaratilib berildi davlatimiz tomonidan. Eng asosiysi, oliy ta'lim muassasalarida har bir talaba uchun to'lanadigan subsidiya miqdorlari 2 baravardan 3 baravargacha oshirib berildi. Talabalar turar joylarini davlat xususiy sheriklik asosida qurilganda 4 ta shaklimiz mavjud bo'lib, birinchi shaklimizda tadbirkorlarimizga bugungi kunda yangi qaror bilan 25 baravar bazaviy hisoblash miqdorini 1 yilda yotoq o'rnida yotgan talabalar uchun subsidiya qilib to'lab berish belgilab berildi. Keyingi shartimiz bu bazaviy hisoblash miqdorini 10 baravar miqdorda belgilangan bo'lib, yangi tahrir bilan qarorimizda bu teng baravar oshirildi, ya'ni 2 baravarga oshirilib, 20 baravarga yetkazildi. Keyingi shaklimiz bo'yicha tadbirkorlarimiz tomonidan davlat xususiy sheriklik asosida quriladigan yotoqxonalar binolarimizni tadbirkorlar to'liq o'z mablag'lari hisobidan qurganda bazaviy hisoblash miqdorini 20 baravarda bir talaba uchun subsidiya to'lab beriladi. Undan tashqari talabalardan har oyda yig'iladigan pullar ham tadbirkor o'zi yig'ib foydalanadi. Bu subsidiyalarimizni ajratishdan maqsad talabalarga qulayliklar yaratish. E'tiborli yana bir jihat. Kamida 400 o'rinli talabalar turar joyi quradigan tadbirkorlarga mulkning 20% xususiylashtirib beriladi. Bu ham tadbirkor uchun qo'shimcha daromadni kafolatlaydi. Ayni berilayotgan imtiyozlar hududlarda allaqachon ishlar boshlab yuborilishiga turtki bo'ldi. Yil yakuniga qadar tugallanishi kutilayotgan Samarqand davlat chet tillar instituti uchun qurilayotgan talabalar turar joyi 600 o'ringa mo'ljallangan. Muhtaram prezidentimiz tomonlardan bizga juda ham tadbirkorlarga juda ham katta imkoniyatlar yaratilyapti. Samarqand davlat chet tillar instituti uchun kelishilib, zamonaviy 5 qavatli talabalar turar joyini qurmoqdamiz. Bu qurilishimizga jami bo'lib o'z mablag'imizdan 32 milliard pul tikilyapti. Keladigan yangi o'quv mavsumi uchun ishga tushirishga harakat qilyapmiz. Samarqand davlat chet tillar instituti bilan kelishilgan holatda 30 yilga shartnoma imzoladik. Birinchi qavat va pastki qismlarda o'zimiz uchun xizmat turlarini yo'lga qo'yamiz. 30 yil davomida birinchi qavat va yerto'la qismlari qo'shimcha xizmat turlari hisobiga daromadimiz yana ham oshadi. Andijonda ilk bor davlat xususiy sheriklik asosida Andijon davlat universiteti hududidagi 4 gektarli bo'sh maydonda ham 400 o'rinli zamonaviy talabalar turar joyi qurilmoqda. Unga yo'naltirilgan mablag'ning teng yarmi tadbirkor hisobidan. Andijon davlat universitetida ham shu paytgacha 6 ta talabalar turar joyi bor edi. Umumiy sig'imi 1800 ta edi o'tgan yili. Kravatlarni 2 qavatli qilish evaziga biz uni deyarli 4000 ga chiqarganmiz. Lekin shundan keyin ham baribir 1500 atrofida bizga ehtiyoj bor talabalar turar joyiga va mana hozir qurilishi davom etayotgan davlat xususiy sheriklik asosida talabalar turar joyi sentyabr oyida yana 400 ta demak talabani qabul qilishga mo'ljallangan. Gapning londasi bu yangi tartibning joriy etilishi eng avvalo talabalar uchun qulay sharoit yaratilishi bilan bir qatorda oliy ta'lim muassasasi va tadbirkor uchun ham manfaatli ekani bilan ahamiyatli.